Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana ajoyib bo'lgan so'rimizni ko'rib turibsizlar. Juda chiroyli chiqqan. Novvosvetga sepilgan, mana ko'rib turibsizlar. Katta so'rimiz. Sizlar to'liq ko'rsatib o'tib ketamiz ana. Bu orqa ko'rinishlari. O'zimiz birinchi qo'limiz, o'zimiz ustamiz ana. Ishlar ko'rib turibsizlar. Kitobcha delachalardan qo'yib 2,5 ga 3 razmeri o'ta chiroyli va skromniy chiqqan. Oyoqlarga keladigan bo'lsak, bu so'rimizniki yasindan bo'lgan, mana yasindan. Yasinni ko'pchilik bilsa kerak. Qolgan yerlari mana sasnadan bo'lgan, toza sasnadan. Razmerlarga keladigan bo'lsak, 2,5 ga 3, 2,5 ga 3. Narxlariga keladigan bo'lsak, bu so'rimiz hozir sotildi Yeypanga 5 millionga dastavkasi bilan bo'ldi. 5 millionga. 40 kilometrgacha dastavkalar mavjud. Ishlarimiz yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yasizlar, bitta obuna bo'lib qo'yasizlar do'stlar. To'g'ri, endi ko'p so'rlar obzor qila olmaymiz. Bitgan so'rini obzor qilib, bitta ikkita obzor qilinadi xolos. So'rlar to'g'risini aytganda. Ishlarimiz ma'qul kelgan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Savollar bo'lsa, kommentariyada yozaverasizlar. Savollarga to'liq javob berib o'tishga harakat qilamiz. Ustalarni poddeshka qilib, bitta obuna bo'lib qo'yasizlar, ha? Oldindan kattakon rahmat. Ko'rishganda ko'rishguncha hammasi uchun kattakon rahmat. Adashmanglar.